Assalomu alaykum Vodiy TV kanalimizning qaddi baland addushi aka va ukalar. Sizlarni kayfiyatingizga oz bo'lsa-da xursandchilik qo'shish maqsadida bitta chotki yangilik tayyorlab qo'ydik-da, qani bo'lmasam sekin boshlayveramiz. UFC ning yengil vazn chempioni Habib Nurmagomedovning otasi Abdulmannop Nurmagomedov UFC ning ikki vazn sobiq chempioni Conor McGregorni Dog'istonga mehmonga chaqirdi. Conor McGregor Habibning otasi Abdulmannop Nurmagomedovni bir necha bor haqoratlagani va Habibni o'tgan yili jang oldiran masxara qilganiga qaramay, Abdulmannop Nurmagomedov Conorni Dog'istonga chaqirdi. Barcha bo'lgan ishlarni unutdim. Conorga hech qanday g'arazligim yo'q. Biz uni bir necha bor Dog'istonga chaqirdik, balki u qo'rqqanidan bizning taklifimizni qabul qilmadi. Uning xavfsizligiga o'zim javob beraman. Kavkaz xalqi o'zining mehmondo'stligi bilan mashhur. Konorni biz dushman sifatida emas, balki mehmon sifatida kutib olamiz. Mana shu yerda yana bitta savol tug'iladi-da. Sizlarning fikringizcha Konor Habibning vataniga kelarmikan? Esingizda bo'lsa, Habib va Konor o'rtasidagi jang o'tgan yili UFC 229 jang kechasida bo'lib o'tgandi. Agar Konor McGregor va Habib Nurmagomedov o'rtasida revansh jang bo'lib o'tsa, bu jangda kim g'olib bo'lar ekan? Bu haqida kommentariyada albatta yozib qoldiring. Sizlarning fikringiz biz uchun muhim. Do'stlar, sizlar bilan xayrlashmayman. Yaqin soatlarda yanada qiziq yangiliklar bilan siz azizlarni xursand qilamiz. Ko'rganda ko'rishguncha.